bilsang kim yig'laydi 83 bob o'zingga munosib raqiblarni tanla yaqinda o'qib qoldim olimpiada ishtirokchilari uylariga qaytayotganlarida ba'zi bir sportchilarda keskin krizis holati kuzatilarekan ruhiyatshunoslar bu holatni postlim depressiyasi deb ataydilar axir bu sportchilar butun dunyo diqqat e'tiborida bo'lishgan muvaffaqiyatga erishish uchun ko'p yillar mashq qilishgan shu sababli kundalik oddiy hayotga qaytganlarida og'ir ruhiy siqilishga uchraydilar aftidan muvaffaqiyat cho'qqisiga chiqqanlaridan so'ng ular bosh maqsadlarga erishadilar va bundan keyingi hayotning qizig'i qolmaydi oyga qo'ngan apollon kemasi astronavtlari ham shunga o'xshash holatga duchor bo'lganlar o'sha olamshumul yutuqdan keyin kundalik turmushdagi juda kam narsalar fazoviy sayohat hayajonlariga mutanosib kelishini payqashgach ular tushkunlikka tushib qoladilar hayotga nisbatan sog'lom nikbinlik va ishtiyoqni saqlab qolish uchun albatta o'zingizning oldingizga tobora yuksalib boradigan maqsadlarni qo'yishingiz lozim tobora balandroq yuksakroq va amalga oshirish murakkabroq maqsadlarni o'z oldingizga qo'yish hamda ularga erishish jarayoni tobora ko'proq mehnat va e'tiboringizni munosib raqiblarni tanlashni talab qiladi advokat bo'lib ishlagan kezlarim mijozlarimning manfaatlarini himoya qilish uchun deyarli butun ish vaqtimni sud zallarida o'tkazardim yillar o'tishi bilan sud jarayonlarida ishtirok etib tajribam ortib borgani sayin men qarshi tomon qanchalik kuchli bo'lsa himoya ham shunchalik kuchli bo'lishiga e'tibor berdim ajoyib tayyorlangan yuqori malakali ishning ko'zini biladigan yuristlar meni sudyaga masalaning faqat mohiyatini ifodalab berish va mantiqiy dalil isbotlar keltirishga majbur etardi eng munosib raqiblar meni o'zimdagi yashirin ichki resurslardan oqilona foydalanishga va avvallariga nisbatan yaxshiroq chiqishlar qilishimga undardi xuddi shu tarzda kishini o'ziga jalb etadigan maqsadlarning uzilmas halqasi sizga salohiyatingizni har tomonlama va to'la namoyon etish imkoniyatini yaratadi yodingizda tuting olmoslar doimiy yuqori bosim ostida jilolanadi shunday ekan maqsadlaringiz o'zingizga munosib ko'lamda bo'lishiga alohida e'tibor qarating ular o'z qalbingiz tubiga nigoh tashlashga majbur etadigan eng qadrli va qimmatli orzularni ilg'aydigan jarayon hosilasi bo'lsin butun mamlakat bo'ylab o'tkazadigan shaxsiy kouching sessiyalarimning ko'plab ishtirokchilari mening tushunchamga ko'ra ham hayotlarida ham shug'ullanayotgan kasblari sohalarida sezilarli muvaffaqiyatlarga erishib ulgurdilar bular hurmat e'tibor va katta ta'sirga ega o'z ishlarini yaxshi ko'radigan ruhiy muvzanatda hayot kechiradigan kishilardir shunga qaramasdan ular mening dasturlarimda ishtirok etishadi chunki ular bundan ham kattaroq muvaffaqiyatlarga qodirliklarini hayotning eng bebaho ganjinalari hali oldinda ekanligini yurak yuraklaridan his etib turadilar ular agar o'z insoniy salohiyatlarini to'la tasarruf etishni va uzoq muddatga yetadigan meros qoldirishni istasalar mezonni balandroq olib borish kerakligini yaxshi tushunadilar ularning turmushlarini mudom yaxshilab borishga qaratilgan sa'yi harakatlariga mutanosib ravishda hayot ham bunday odamlarga o'z ne'matlaridan yanada ko'proq inom etadi